Assalomu alaykum, hurmatli tandir o'choq ishqibozlari. Mana navbatdagi ishimizni xudo xolasa boshlab oldik. Ko'rishinglar mumkin. Bu yerda tandirimiz joylashgan, 25 talik non sig'adigan. Bu yerda partamiz, tagidan bemalol foydalansa bo'ladi. Bu yerda mo'yka joylashgan. Hamda 30 litrli qozon, hamda 16 litrli qozon. Xudo xolasa chiroyli holatda chiqdi. Ko'rishinglar mumkin. O'n 16 litrli qozon. O'rtaga kirib bemalol ikkala qozonga qarab ishlasa bo'ladi. Bu yerda mo'rimiz joylashgan. Hamda 30 litrli qozon. Buni ham bemalol atrofida aylanib ishlasa bo'ladi. Bu yerda mo'ykamiz joylashgan. Yonida 1 metr 120 sm partamiz, non-supa. Issiq suv, sovuq suv kanalizatsiyalarni ulab qo'ysa bo'ladi. Tagidan bemalol foydalansa bo'ladi. Boshqa narsalar qo'yib. Bu yerda tandirimiz. Tandirimiz mo'rili tandir bo'ladi. Xudo xolasa tashqariga umuman tutun chiqarmaydi. Tepalarida ham pokiza holatda ushlab turadi. Kimga shunaqa chiroyli zamonaviy ko'rinishdagi tandir o'choqlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Usta Mansurbek xizmatda.